Kafelchi usta akalarimiz diqqatiga Qo'qon shahrida joylashgan qurilish texnikalari do'konimizga assortiment ko'rinishidagi kafel kesadigan apparatlarimizdan yetib keldi. Bugungi video обзор imizda shu apparatlarimiz haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha kuzatib borsalaring apparatlarimiz haqida to'liq ma'lumot berib, narx-navolari bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketamiz. Do'konimizga 80 santimetrlik, 1 metrlik hamda 120lik variantdagi kafellarimizni kesishga mo'ljallangan kafel kesadigan apparatlarimizdan yetib kelgan. 80 santimetrlik variantlari ikki xil ko'rinishda bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Alyumin podstavkalari bilan jihozlangan yengil variantlarda bo'ladi. Listlari ozgina yuqoriroq qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Yon tomonlarida ikkita shunaqa qo'llari bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Hamda o'zini ichidan chiqadigan shunaqa metrajlari bo'ladi, burchaklarni chiqarishga mo'ljallangan bo'ladi. Temir variantdagi kafel kesadigan apparatimizdan ham olib kelib qo'yganmiz. 80 santimetrli bo'ladi. O'zini o'lchovlari o'ziga qotirilgan, xohlasalaring yechib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Lazerli variantlarda bo'ladi. Ko'rib turgan temirlaringda ichi to'la bo'ladi, ichi berkilib ketgan, juda ham mustahkam qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Ikkalasini ham narxi bir xil bo'ladi. 80 santimetrgacha bo'lgan kafellarimizni kesib berishga mo'ljallangan apparatlarimiz. Endi TH brendidan 1 metrgacha bo'lgan kafellarimizni kesishga mo'ljallangan apparatimiz. O'zini o'lchovlari mavjud, yon tomonida qo'llari ham jihozlangan lazerli TH brendidan Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan bo'ladi. 80 santimetrlik kafel kesadigan apparatimizdan ozgina listlari yuqoriroq qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Tagidagi podstavkalari ham ingichka variantlarda bo'ladi. Endi menga 1.20lik bo'lgan kafellarni kesishga mo'ljallangan apparatingizdan ko'rsating, kattaroq kafellarni kesib foydalanaman degan akalarimiz uchun Eramax brendidan 1.20likkacha bo'lgan kafellarimizni kesadigan apparatimizdan yetib kelgan. Apparatimizni tagidagi podstavkalari ham ancha yo'g'on qilib ishlab chiqarilgan bo'ladi. Ko'rib turgan listlaringda ham ichi to'la baquvvatidan bo'ladi. Apparatlarimiz lazerli variantlarda, lazerlarini yoqib ko'rsatamiz. Bemalol kafellarimizni juda ham aniqlikda kesib foydalansalaring bo'laveradi. Apparatlarimizni narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, video tagida nomerlarimizni qoldiryapmiz. Aloqaga chiqib bemalol to'liq ma'lumotlarini so'rab olsalaring bo'laveradi. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan qurilish texnikalari do'koni bo'ladi. Bemalol kelib arzon narxlarda xarid qilsalaring ham bo'laveradi. Apparatlarimizni ishlash jarayonlari video burchagida bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Ma'qul keladigan bo'lsa, доставка qilsalaring 12 davlat bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud bo'ladi.